Mana biz cuma kuni shoferlar bilan chiqib, mana shu muammomizni hal qilib berishlarini so'radik. Murojaat bilan chiqdik hamma shoferlar, lekin bugun dushanba. Bizga biron xil kelib biron so'ragani yo'q, nima bo'ldi yoki yechim yo'lini ko'rsatgani yo'q. Biz charchaganmiz, 2 oyga yaqinlashib qoldi mashinalarimiz ham turibdi. O'zimiz ham hech bir bordi keldiga deb qiynalyapmiz. Shu mashinadan oldiga kelib uyga borishga qiynalyapmiz. Jonga tekkandan chiqib ana bizni chiqarib yuborishini so'rab nima qilyapmiz? Bizni chiqarib yuborgani ham yo'q. Endi bugun ham shu davom etsa yoki shu holat davom etaversa, biz yo'lga chiqib ketib, yo'lni ham yopamiz bundan keyin endi. Shaharni yopmoqchimiz. Shaharni yopamiz, shaharga kirish yo'li. Jonga tegdi o'zi, qarash kerak bu shuncha odam shuncha ushlab o'tirib bo'ladimi? 2 oydan beri na ishladik, na bir uyga pul olib bordik. Juda qiynalib ketdik bu. Hamma shoferlar qiynalib ketdi. 20 ta mashina 10 tasi ketib qoldi o'zi. 10 tamiz turibmiz o'zi shu yerda. Shaharni yopamiz. Yo'q, agar shu davom etsa ilojimiz yo'q, yana chiqib yo'lni ham yopishga majbur bo'lamiz. Ilojimiz qolmayapti.